uzundan uzoq navbat qo'li bo'sh qaytayotgan oilalar bunday holat g'azo novoyxonalari tashqarisida oddiy holga aylangan kamida <laughs> yigirma kishidan iborat oilam shimoldagi jabaliyadan xan yunus kampiga ko'chirildi yigirma besh kun ichida faqatgina bir yelim xalta non ololdim bu xorlik qachongacha davom etishi mumkin bunday uzun navbatlar oddiy holga aylangan shunday bo'lsa ham qo'lingda non bilan qaytish garovlanmagan har kuni to'rt besh soat navbatda turaman shunda ham bir miqdorgina non ola olaman oilamda yemak kutib turgan o'ttiz kishi bor bir miqdor non bilan ularni hammasini to'ydirish mumkinmi ma? bir mahal ovqat bilan yashashga majbur bo'lyapmiz kezi kelganda esa och qoringa uyquga yotamiz vaziyatning og'irligi esa tunu kun ishlayotgan novvoylar yelkasida nodavlat tashkilotlar esa qo'lidan kelgancha yordamda biz yopib berayotgan nonlar ehtiyojmandlarning uchdan biri uchun ham yetarli emas biz tinch kunlarga solishtirganda juda katta miqdorda non yopyapmiz xonalari g'azoliklarning jon tomirlaridir va non oziqlanish uchun shartdir nonsiz hech qaysi taom yetarli emas shuningdek non eng arzon va oson to'ydiruvchi ozuqadir non g'azodagilar uchun eng asosiy oziqa hisoblanadi zotan bu sharoitda meva sabzavot va sut mahsulotlari mavjud emas uylarda gaz yo'q va 50% uylar vayronaga aylangan sabab insonlarning pishir tushirga sharoiti yo'q g'azo osmonida bombalar uchishda davom etar ekan bir burda non ilinjida novvoyxonalar eshigida tizilgan navbatlar uzayishda davom etadi